Ukajon, mana qara, ozgina yirtilgan. Shuni aylantirib, tikib, kiliylab ber, suv o'tmasin, xo'p. Aya, yangisidan apiring. Qaydan olib beraman yangisini? Oyog'i yetishi bormi? Har ikki kunda birda yirtasanlar, ya? Otang o'zi bozorlikka kam pul bergan. Siz bozorlik qilib chiqqancha tikib bering, xo'p? Ukajon, rahmat sizga. Keyin yaqin jaylangiz bormi? Ay, senga kim qarayman deb o'ylab o'tiribdi, kiyaver. Kiy ustidan. Aya, ichimdan kiymuvdim, qurmagandi. Aya, bu karta kattaroq ekan. Hech narsa qilmaydi. 3-4 yil kiyasan, yengini shimar, shimingga tig'anoyi tagini. Babbinoydi. Ay, dugana, mana shularingizni bunaqa razmerdagisi bormi? Bor, bor. Ay, qanchadan? 150. 30 ming beray. E? Nima indiysan? Beling og'rib pul topmayapsan-da. Jim o'tir. Hozir. Sizniki emas, meniki emas. 34 ming. Aya. Aya. Mana yur, manaqa yur. Hamma narsani oldimmi? Ey, otangga shalvor olmabmanku. Sen o'tirib tur shu yerda. Hozir kelaman, o'tir. Aya, bu yerda o'tirib zerikib ketaman. Yo'q, zerikmang. Zeriksang mana Sardor semichkalari bor. Premium semichka, tuzlangan, tuzsiz. Tuzligini qancha chaqsang ham labing yorilib ketmaydi. Chunki tuzi ha dengizdan olib kelingan, tushundingmi? Menga ham qolsin lekin. Nega yoqqa o'tirasan? Mana yoqqa o'tir. Senga kim pul to'laydi? Tizimga kim? Mana bu yoqqa kim? Aya, haligi oyoq kiyimni olmadik-ku, maktabga nima kiyaman ertaga? Meni kiyasan. Yeding kuni bo'yi bozorda. Yeyaman, ichaman, siyaman, chichaman deb.